Assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar, sizlar bilan yo'l harakat qoidalari fanini o'rganishni davom etamiz. Keyingi mavzuyimiz, demak, 11-mavzu harakatlanish tezligi, 77-bab. Haydovchi harakatning serqatnovligini, transport vositasi va yukning xususiyatlarini hamda holatini, yo'l, ob-havo sharoitini, shuningdek, harakatlanish yo'nalishidagi ko'rinishni hisobga olgan holda transport vositasining tezligini belgilangandan oshirmasdan boshqarishi kerak. Tezlik haydovchiga ushbu qoidalar talablarini bajarish uchun transport vositasining harakatini doimiy nazorat qilib borish imkoniyatini berish kerak. Nima deyapti? Demak, tezlik, tez yurish yaxshi, to'g'ri, hammaga yoqadi. Qancha tez yurgan sari odamni bahridroq oshiradi, maza qiladi, lekin ehtiyot bo'linglar. Demak, tezlikni tanlashda hamma narsaga e'tibor berish kerak ekan. Yo'l, ob-havo sharoitini, transport vositasining texnik sozligini, transport vositasining texnik holatini, ob-havo sharoitini, hamma-hammasini hisobga olib tezlikni tanlashlik kerak ekan. Demak, yuk olib ketayotgan bo'lsa, yuk holatini ham hisobga olish kerak ekan. Demak, tezlikni shunaqa boshqarishlik kerak ekan, mashinaning tezligini uni, demak, nazorati sizlarning qo'lingizda bo'lishi kerak. Nazoratdan hech qachon chiqish kerak emas. Harakatlanish vaqtida haydovchi aniqlay olishi imkoniyatidagi xavf yuzaga kelsa, u transport vositasining tezligini butunlay to'xtashini ta'minlaydigan darajada kamaytirishi yoki to'siqni boshqa harakat qatnashchilari uchun xavf tug'dirmagan holda aylanib o'tish choralarini ko'rish kerak. Birdaniga yo'q, bitta to'siq bo'lib qoldi, oldinglarda, demak, sizlarga xalaqit qiladigan narsa bo'lib qoldi. Mashina tushib ketdi yo bolalar ko'rib chiqib qolishdi o'rtada. Nima qilasizlar? Birinchi navbatda demak, tezlikni kamaytirasizlar. To'xtata oladigan darajagacha, demak, kamaytirasizlar. Agarda aylanib o'tish iloji bo'lsa, undan keyingina aylanib o'tish chorasini ko'rasizlar. Unda ham, demak, birdaniga bu yoqqa bu yoqqa, demak, o'vormaysizlar, chunki yoningizdan mashina kelib qolishi mumkin. Keyingi band 78. Aholi punktlarida transport vositalarining tezligini soatiga 40 km'dan, demak, shahar ichida 70 km'dan. Shahar ichida tezlik 70. Turar joy dahalarida va yondosh hududlarda esa soatiga 30 km'dan oshirmasdan harakatlanishga ruxsat etiladi. Demak, mahallangizda tezlik 30. 30 dan oshirish mumkin emas. Nimaga? Yosh bolalar bor, boshqa bor, ehtiyot bo'lish kerak mahallangizda. Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirliklar Kengashi Toshkent shahar va viloyatlar hokimligi davlat yo'l harakati xavfsizligi bilan kelishgan holatda yo'l sharoitlari yuqori tezlikda xavfsiz harakatlanishni ta'minlaydigan hollarda yo'lning ayrim qismlari yoki harakatlanish bo'laklarida ayrim transport vositalariga harakatlanish tezligini soatiga tezligini oshirishga va pasaytirishga vakolatlidir. Nima deyapti? Demak, hokimiyatdan kelishilib, demak, Qoraqalpog'iston Respublikasi Toshkent shahar viloyatlar kengashi davlat yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi bilan kelishilgan holatda, demak, maxsus yo'l qilinmagan bo'lsa, unda yuqori tezlikda, masalan, 70 emas, 100 yoki 110 maxsus belgilangan yo'l bo'ladigan bo'lsa, o'sha tushunchaga yo'l qilib beriladigan bo'lsa, demak, unda yurish mumkin bo'ladi. Bu degani ko'pincha ko'p davlatlarda, demak, pulli yo'llar bor. Platniy yo'l deyiladi, demak, shakvan qo'yiladi, pulni to'laysiz, o'tasiz, demak, yuqori tezlikda harakatlanish mumkin bo'ladi. Yo'l o'shanga moslashtirilgan bo'ladi. Uning uchun, demak, hamma kelishilib, o'shaqa yo'l qilinadi, o'sha yo'ldan keyin yuqoriroq tezlikda, undan past tezlikda, demak, yurish mumkin bo'ladi. O'shnaqa yo'llarni nazarda tutilyapti mana shu bandda. 79-band. Aholi punktlaridan tashqarida, demak, shahardan tashqarida yengil avtomobillar va ruxsat etilgan to'liq vazni 3,5 tonnadan oshmaydigan yuk avtomobillariga soatiga 100 km'dan oshirmasdan harakatlanishlari kerak bo'ladi. Demak, shahardan tashqarida, aholi punktlaridan tashqarida yengil avtomobillar soatiga 100 km tezlikda yurish mumkin bo'ladi. Undan tashqari yuk avtomobillari, lekin 3,5 tonnadan katta bo'lmagan yuk avtomobillari, ular ham, demak, soatiga 100 km/soat tezlikda harakatlanishlari mumkin. Keyingisi, shaharlararo qatnaydigan avtobuslar va mikroavtobuslarga tezlikni soatiga 90 km'dan oshirmasdan harakatlanishga ruxsat etiladi. Demak, shaharlararo yuradigan avtobuslar va mikroavtobuslar, ularga demak, tezlik yuqorisi, eng yuqorisi 90 ekan. 90 dan oshirish mumkin emas. Boshqa avtobuslar, bu degani qaysi avtobuslar? Shahar ichida yuradigan avtobuslar, shahardan tashqarida yursa, unda soatiga tezlikni 80. Yana tirkamali yengil avtomobillar, demak, yengil avtomobil orqasida demak, tirkamasi bo'lsa, ya'ni shu haydovchilar aytganda, demak, pritsepi bo'lmasa, bo'lsa, demak, soatiga 80.
ruxsat etilgan to'lov vazni 3,5 tonnadan ortiq bo'lgan yuk avtomobillari. Demak, 3,5 tonnadan kami 100 edi, 3,5 tonnadan kattasi, demak, 80 bo'lishi kerak ekan. Undan oshirish mumkin emas ekan. Tirkamali yuk avtomobillari tezlikni soatiga 70 km'dan oshirmasdan harakatlanishga ruxsat etiladi. Demak, tirkamali o'z yuk avtomobili 3,5 tonnadan katta, ya'ni orqada tirkamasi ham bo'ladigan bo'lsa, ularga tezlik 70 ekan. 70 dan oshirish mumkin emas. Keyingisi 80-chi band. Har qanday yo'llarda, yukxonasida odam tashiyotgan yuk avtomobillariga tezlikni 60 km'dan oshirmasdan. Demak, o'sha shaharni ichi bo'ladimi, shahardan tashqari bo'ladimi, demak, ularda nima qilinishi kerak ekan? 60 dan oshirish mumkin emas. Yuk avtomobillarida orqasida odam tashiyotgan. Keyingisi, bolalar guruhini tashkiliy tashiyotgan transport vositalariga tezlikni 60 km'dan oshirmasdan. Demak, bolalar guruhi, yosh bolalarni tashiyotganlar 60 dan oshirish mumkin emas. Mexanik transport vositasi shatakka olgan transport vositalari tezlikni 50 km'dan oshirmasdan. Buzilib qolgan mashinani tortib ketayotganda tezlik necha bo'lishi kerak ekan? 50 bo'lishi kerak ekan. Buni yodlab olinglar, bolalar, testda tushadi bu savollar. 50 dan oshirish mumkin emas ekan. Buzilib ketayotgan mashinani tortib ketayotganda. Xavfli, og'ir vaznli va katta o'lchamli yuklarni tashiyotgan, tashkiliy jamlanmada harakatlanayotgan transport vositalari davlat yo'l harakati xavfsizligi bilan kelishgan tezlikdan oshirmasdan harakatlanishga ruxsat etiladi. Demak, safar vaznida ketayotganda, demak, bir yerga ketayotganda o'zaro kelishiladi. Necha yuramiz deb, demak, davlat yo'l harakati xavfsizligi organlari bilan kelishilgan tezlikni nima qilish kerak ekan? Boshqarish kerak ekan. 81-chi band. Haydovchiga quyidagilar taqiqlanadi. Birinchisi, tezlikni mazkur transport vositasining texnik tavsiyanomasida ko'rsatilgan eng yuqori tezlikdan oshirish. Mashinaning orqasida manaqa belgi bo'ladi. Bir xil mashinada. E'tibor bergan bo'lsangiz, avtobusda, marshrutkada mana shunaqa belgi qo'yib qo'yilgan bo'ladi. Demak, bu transport vositasi necha yurish kerak? 60 yurish kerak. 60 dan oshirish mumkin emas. Shahar ichida bizda tezlik necha edi? 70 edi, to'g'ri. 70 dan oshirish mumkin emas. Bu belgi turadigan bo'lsa, u mashina necha yurish kerak bo'ladi o'shanda? 60 yurish kerak bo'ladi, to'g'ri. Bu mashina agar shahardan tashqariga chiqadigan bo'lsa ham tezligini necha bo'lishi kerak? 60. 60 dan oshirish mumkin emas. Tezlikni transport vositasiga o'rnatilgan texnik tezlik cheklangan taniqlilik belgisida ko'rsatilgandan oshirish. Demak, uzr adashmasam, agar belgi bo'ladigan bo'lsa, mana shu belgidan bir xil mashinalarda, demak, texnik tavsiyanomasida, demak, ko'rsatilgan bo'ladi. Hamma mashinani olganingizda o'qib chiqishingiz kerak. U mashinani davlat ishlab chiqaruvchi korxona tavsiya etilgan tezligi bo'ladi. Tavsiya etilgan tezlikdan oshirish mumkin emas. Nexia'da ham 100 gacha bemalol yuradi. 100 dan oshgandan keyin tormoziga uncha-munchaga to'xtatib berish qiyin bo'ladi. O'shaning uchun e'tibor berib yuringlar. Hamma mashinada har xil. Demak, hamma mashina o'zining texnik tavsiyanomasi bor. To'g'ri, tez yursa bo'ladi, bo'lmaydi emas, chiqib beradi, lekin to'xtatib olish demak qiyinroq bo'ladi. Keyingisi zarurat bo'lmaganda juda past tezlikda harakatlanib, boshqa transport vositalariga xalaqit berish. Demak, juda sekin yurib, boshqalarga xalaqit qilish ham taqiqlanadi. Ayniqsa endi o'rganayotganda, eng chetga chapga chiqib olasizda sekin yuradi, unaqa bo'lish mumkin emas. Demak, boshqalarga xalaqit qilmaydigan darajada nima qilish kerak ekan? Tezlikda boshqarish kerak ekan. Juda sekin yurib, boshqalarni probka qilib, yo'lni probka qilish ham qoida bo'yicha mumkin emas. Yo'l transport hodisasini oldini olish zarurati bo'lmaganda keskin tormoz berish. Demak, birdaniga bo'lar bo'lmasga tormoz berish ham qoida bo'yicha taqiqlanadi. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi darsda ko'rishguncha.